rejamiz bo'yicha oldinroq Istiqlol jamoasi bilan kelishgan edik bu o'yin bo'lishini. Bu juda ham bizga asqotdi. O'ylaymanki, tayyorgarligimizni yaxshi darajaga chiqarib oldik. Istiqlol jamoasi bilan xalqaro o'yin bu birinchi marta to'qnash keldik. Bu jamoani hamma yaxshi biladi. O'sha Tojikiston terma jamoasining asosi va Tojikiston futbolining bir flagmani deydi desak ham bo'ladi. O'sha uchun bu raqib biz bilan kelishganda biz bajonidil bunga xursand bo'lgan edik. Chunki raqibimiz ancha jiddiyligi bizga juda ham muhim edi. O'yin albatta rejamiz bo'yicha bo'ldi. Ba'zi bir kamchiliklarimiz bo'ldi-yu, lekin asosiy raqibga kamroq imkoniyat berishga harakat qildik. Buni to'psiz harakatlarimizda buni uddaladik va albatta hujumda ba'zi bir kamchiliklarimiz bo'ldi. Umumiy bugun asosiy ko'zlagan maqsadimiz o'sha o'yin amaliyotiga ega bo'lish kerak edi va o'yindagi o'sha yuklamani olish kerak edi. Bunga biz erishdik. Mana Jobajiga o'rinli jamoaga qabul qilinishi ham hali bejizga emas ekanligi ko'rindi-da. Undan kelajakda nimalar kutyapsiz? Albatta, biz har bir o'yinchini taklif qilganda chuqur o'rganamiz, uni ko'rsatkichlariga e'tibor qaratamiz, o'ynagan darajasiga qaratamiz. O'yinlar ko'rsatyaptiki, ancha mahoratli o'yinchi. Men o'ylaymanki, o'sha jismoniy tayyorgarligini ham yaxshilab olsa, bizning jamoamizga foydasi katta tegadi. Endi hozir rejamiz bo'yicha yana ikkita o'yinchi olishimiz kerak. Bular asosiy shu hujumkor o'yinchilar bo'ladi.